Assalomu alaykum Bahodirjon, yaxshimisiz? Ha, yaxshimisan? Men sizga bitta gap aytmoqchi edim. Faqat asabiylashmayman deb va'da bering. Nega asabiylashaman? Gapirchi. Asabiylashmaysizmi? Yo'q. Anaqa mashiningizni ozgina urib qo'ydim. Nima? Yo'q, qanaqa urib qo'ydim? Qanaqa? Mostdan tushib ketdi. Mashinani dabdala qilsang-ku. Yo'q, mashina dabdala bo'lgani yo'q. Suvda suzib yuribdi. Suvda hech narsa bo'lmaydi-yu mashinangiz. Ay, yuragim. Bahodir aka, yurayim deysizmi? O'zingizni bosing, hammasi yaxshi. Suvda hech narsa qilmaydi mashinaga. Keyin yana bitta narsani aytish esimdan chiqibdi, Bahodir aka. Gapir, gapir. Agar kelasi oy sovchilar ziyormasangiz, ishxonangizni yoqib yuboraman. Ishxonangizni yoqib yuboraman deyman. Men sizni yaxshi ko'raman. Likey.